Qayerda ekan bu? Sahiba! Ey Sahiba! Ha! Turdigul chechangga bor. Sutga chakka olib kel. Qotiq uyutamiz. Bo'l tez, bir piyola olib bor. Hoy! Chakkaga sut, chakkaga sut, chakkaga sut. Wow, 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 wow. Wow. Wow, wow. Yula. Sutga chakka, sutga chakka. Assalomu alaykum Turdigul checha, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Enam aytdi, sutga chakka berar ekansiz. Hayronmi? Bilmayman, enam aytdi-da. Bo'ldi, hop. Ayna, mana olib keldim sutingizda. Ha, o'lgin sen garang. Men senga aytdim, chakka olib kel dedim-ku, sut uyutaman dedim-ku. Men olib keldim-ba bo'ldi. Bilmayman, o'zingiz so'rang. Hammasini sitkalab tashlagansiz. Jizimingizdan jeyman. He, o'lginda sen qiz. Bir ish buyurasan, izidan o'zing chabasan. Hayla, uni olib ber. Nimani? Hayla turibdi-ku. Qani nima? Hey, hayla osilib turibdi-ku, ko'rdal. Otini ayting. Hey, oti esimga tushsa so'rarmidim. Mana osilib turibdi-ku shalpillab. Jizimmi? Ana shu jizimning oldidagi. Qani? Nima? Jipmi? Ha, bo'lyapti. Otini aytsangiz bo'lar shuni. Hayna. Ha. Buning bir puti qani? Ha, uning tizzasi jiptilib qolgan ekan. Shunga mana rapidaga jingsa qilib oldim. Qo'lim kuymaydi, qara materiali qattiqqina ekan. Nimaga o'ytasiz? Men uni shaharga kiymoqchi edim. Modasi shunday qa. O'chiray ovozingni, ey. Arillaysan. Endi o'zingiz kuting mana.